Hozir bularning o'yinida 2-2 bo'ldi. Penaltilar seriyasi boshlandi. Shohrux tepdi, to'p qiyshib ketdi. Ikkinchi darvozabon, ikkinchi komanda. Tepinglar, tepinglar, qochinglar sizlar, bu yerdan xalaqit bermanglar. Bo'ldi. Tep, tep. Tep bo'ldi, tep. Tep давай. Gol. Gol. Olib kel, tasha orqadagi to'pni. Tez, ikkinchi to'pni. Bo'l. Bo'l, vaqt ketyapti, bolalar. Tep. Tep. Bor, komandang bilan kelishib tep, давай. Bo'l. Bor. Qochinglar, qochinglar, darvozani oldidan qochinglar. Bolalar, darvozani oldidan ketinglar. Tep, ey, kim tepish kerak? Ha, gol emas. Qo'y, olib kel давай. Bo'l, tez. Tez bu. Tez bu. Tez bu. Olib kel. Tep. Bo'l tez. Tep. Talashma. Talashma, bo'l. Gol. Olib kel, yana olib kelinglar. Yo'q, hozir tugadimi? Yo'q. Tepib bo'llaringmi ikkala komanda? Yo'q. Siz hali 5 ta. Давай, tep, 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 bo'l. Bo'l. Olib kel. Ikkita qoldimi? Yaxshi. Bo'linglar, tepinglar. Tepinglar. O bo'linglar, ey, o bolalar. O tepmaysizlarmi? Kim tepadi? Tep. O tep to'pni. Yana oxirgi to'pmi? Oxirgisimi? To'xta. Sen nega turding? Sen darvozabon. Bo'ldi, ana bu nima? Behruz, kim edi oti? Ezozbek. Bo'ldi, bo'ldi, jim. Tepgan bola tepma, bo'ldi. Bo'ldi, ber boshqalarga ham. Shohrux, tepding sen. Shohrux, tepding, ber boshqalarga. Tepinglar. Tep. Oxirgisi qoldi, oxirgi. Oxirgi to'pmi? Oxirgi to'p. Yo'q. Bo'ldimi? Nechta? Yo 5 tadan bo'ldimi? Bo'ldi, tugadi. Bizda hali 2 ta bor. Tepinglar, tep, tezroq tepda bo'lmasa. Bo'l tep. Ya tepganlar tepmaydi. Bo'ldi, boshqalarga beringlar. Davay, tep, tep, bo'l. Boshqalar tepadi. Bo'l. Bo'l deyapman, tep. Bo'ldimi? Tugadi to'plar. Oxirgi to'pmi? Bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l. Bo'ldi, o darvozabon tep. Tepgan tepmaydi. Tepgan tepmaydi, boshqaga navbat beringlar. Bo'lay. Oxirgisi ustoz bo'ldi. Tep. Bo'ldi, tugadi, rahmat.